Hurmatli akalar, gazon ekituvchilar. Mana bu yerdan Davlat akamizni xonadonlariga ekdik. Bu 75-gazonimiz. Mana yer mansab qilib ekkanimizni kirish joyi. Bemalol tomosha qilishlaring mumkin. Kirish joyi landshaftchimizni 75-, hurmatli akalar. 75-landshaftimiz bu. Landshaftcha qilib, dizayn qilib ekdik, akajonlar. Mana. Juda chiroyli bo'ldi. Mana yellarimiz 1,5 metr, 2 metr. Spiralarchalarimiz bor mana. Yel juda chiroyli bo'ldi mana archalarimiz. Davlat akamizni xonadonlariga 75-gazonimizni boshladik. Tugatdik. Magnoliya, yana landshaftchi.